Can I have you for a second? Aya go'sht yakta. Chin aka. Chin. I'm from United States of America. I got lost. Mana shu американский ku. Nechi? Mark Brown. Nechi York. New York. New York. Ha. Get to Siya Bazaar. Siya Bazaar or Yanga Bazaar. Yangi Bozor inja. This is Yangi Bazaar. Ah. I need to go to Siya Bazaar and get to Man taxi. nafahmidan degan gap bor. O'zbekcha biladi. No, Uzbek. Hi. Чисто o'zbek bola. Sizlar sinab ko'ryapti. To'ppa to'g'ri aytyapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar sinab ko'r o'zbek bola. Oh, Да. Yaxshimisiz? U ingliz tilini rivojlantirish uchun odamlarga shunaqa chiqib Shunda. noodatiy Oh, aka polni nima gapiryapsiz-ku? O'zbek bola. Да. Pol, man ma'lum yurdilar mana. To'ppa to'g'ri, lekin baribir ham ingliz tilini boshqa yo'lini da rivojlantirish uchun chiqaryapmiz-da. Ha.